Короче, karbon laklanka sotib oldim. Dayvon Next'ga borib o'rnatamiz. Bu qayergaligini ko'rib olasiz hozir. Mana karbon laklanka, karbon emas, shunaqa stilga yasalgan. Buni yopishtirish uchun bir tomonini ochamiz. Mana xuddi mana shunday qilib qatlaymiz. Endi buni olib boramiz mana shunday sentriga iloji boricha rezinni tagiga kiradi. Undan keyin bu birini yopishtiramiz. Mana bu yerdan tortamiz. Shuni ushlab, shu yerdan tortib boraveramiz. Mana ko'rinayotgan bo'lsa, chotki. Xuddi mana shunaqa ko'rinishga bo'ladi.